Assalomu alaykum, baraka turibdi kanal obunachilar. Hammangizga xayrli kun. Ushbu ko'rib turgan natural binamiz sotiladi. Umumiy yer maydoni 9 sotka ekan. Fasad eni 40 metr. Bidan boshlab baygichacha 40 metr. Ushbu ko'rib turgan natural binamiz sotiladi. Manzaraga kelgan bo'lsak, Yoshlik mahallasida joylashgan. Binamizda Go'rgaz bor, Delfin kafe bor. Bu yerda propan zapravka bor, Hanza maktab bor. Egasini nomerini videonun sarlavhasida yozib qoldiramiz. Egasini bemalol aloqaga chiqaverasiz. Narxlardan chiroyli narxlar ajoyib etib yashirib beradilar. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yish yoddan chiqmasin. Egasini nomerini videonun sarlavhasida hamda kommentariyada yozib qoldiramiz. Yana Chorvoq taraflari. Biznes başlayman. Şimdi yerden Sputnik'ten de bir yakınlar aynen şu videonun taşak koşardan çıkmasın. Bir yandan belki chatten bir yandan 40 metre ölçenedik. Ya bu 53 maşinam satıldı tuttular egesi. Manam gelişilgen narxda bərbələr digərlər. Yine. Uçbu götürülen maşınları satıladı. Çeyrarası şöyle çeken 40 metre şöyle geldiydi. Bir yanda paxsa bilen oralğan. Ya bu zanyam şöyle qarıydı. Hüccətləri 100% təyər ekan. Egesini aytış boyunca hüccətdən muammo bo'lmaydi. Narxını egesine aloqachisangiz, egesini o'zi aytadi. Egesi bilan kelishib gaplashaverasiz narxini. Aytmay qo'yaver dedilar egasi. Bu yanlar ham şöyle qaraydi. Gipason bo'lib tushgan ekandan beri uchastkasi. Uchastkani yer maydoni shu gipasonroq bo'lib tushgan oxiri. Egesine aloqachisangiz, qo'llanganingizda tushuntirib, yaqsa kelib, ko'rib, yaqsa xarid etsangiz ham bo'ladi. Şimdi ajoyib eden joy olaman yoki shunday natural bino olaman deb bilgan yakınlar aynan shu videoni tashlab qo'yishdan chiqmasin. Kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Bu yanda zekasham o'tgan arkasında, hızlanyan arkasında. $4 izdik. Yine bu ustaxonam baki shunday. Egasini aloqaga chiqarasiz.